Assalomu alaykum, sotiladigan uylar kanalini uzoq yaqindan kuzatayotgan yurtdoshlar. Obunachilarimiz ichida 30% ayollarni tashkil qilar ekan, kirib kelayotgan 8-mart ayyomi barcha opa singillarimizga muborak bo'lsin. Bizni mana ko'pchilik obunachilarimni yaxshi bilaman. Ayollar ham chetdan turib ishlayotganlar, O'zbekiston ichida turib kvartira olish istagida bo'lgan opalar bizni kuzatishadi. Har doim yosharib, chiroyli bo'lib, kulib yuringlar erkaklarni baxtiga deb qolaman. Bugungi kvartiramiz sarlavhasidan ko'rganlaringizdek Buxorodagi sami elitni shikarli kvartiralar haqida bo'ladi. Bir narsani iltimos qilib qolaman. Kvartirani narxi haqida fikr bildirishdan oldin pastiga inshaalloh menga ham shunaqa kvartiralar nasib qilsin deb qolinglar. Yomon niyatdan ko'ra yaxshi niyat qilsalaringiz Xudo sizlarga ham nasib qiladi. Videomizdagi kvartiralarning eng arzonini narxi 30,000 dollardan to 80,000 dollargacha bo'lgan kvartiralar. Chiqib ketishga shoshilmanglar. Bu videodagi kvartiralarni ko'rib, sizlar o'z kvartiralaringizni mana shunday dizaynda yo bo'lmasa, mana shu ko'rinishda remont qilsalaringiz ham bo'ladi. Arzon korrupsiya kvartiralarimiz ham bor Telegram guruhimizda. Uchun Telegramga kirib, mana bu yozuvni post etsalaringiz chiqadi Telegram guruhimiz. Yo'q, videoning pastidagi birinchi kommentariyada mana bu tepadagi yozuv bo'ladi. Shuni ustiga bosib kirib ko'rishlaringiz mumkin. Korrupsiya kvartiralarni sotib olib, mana shunaqa chiroyli stilda o'zlaringiz remont qilishlaringiz mumkin. Yo bo'lmasa puli normal bo'lgan shunaqa elitli kvartira qidirib yurgan do'stlaringizga yoki tanishlaringizga videolarimizni ulashishni esdan chiqarmanglar. Barchamizga shunaqa elitli kvartiralar nasib qilsin deb qolamiz. Yana bir bor aytaman, kommentariya yozishdan oldin yaxshilab o'ylab ko'ringlar. Bu kvartiralarni egasi, har bir kvartiralarimizni egalari o'zi va Xudo biladi unga qancha rasxod qilgan, remont qilishga, mebel bilan jihozlashga qanaqa qiynalganligini. Siz bilan man bu narsani o'zimiz qo'limiz bilan qilmaganimiz shu uchun iltimos to'g'ri izoh qoldirishlaringizni so'ragan bo'laman. Bayram yana bir bor barchalaringizga muborak bo'lsin. Videoni ko'rishni boshladik. Aziz yurtdoshlar, siz Rossiyaning turli shaharlaridan O'zbekistonga yoki aksincha O'zbekistondan Rossiyaga yuk, pochta, gosgruz va shunga o'xshash tovarlarni jo'natmoqchimisiz? Unda bizning firma sizga o'z eltuv xizmatini taklif qiladi. Biz bilan bog'lanish uchun ekrandagi raqamlarga murojaat qiling. Besh qavatli yangi qurilgan g'ishtlik domni 4-chi qavatda turibmiz. Padezlari katta, keng, eshiklar bir-biriga xalaqit bermaydi. Ochiq turgan eshik kvartiramizning eshigi. Mana bunaqa yaxshi eshiklar o'rnatilgan. Ko'rib turganlaringizdek, manzili Buxoroning yuragida, Gorgaz, Buxoro City'ni chorrahasi, ya'ni Soliq chorraha yoki Saudat restoranining chorrahasi desa ham bo'ladi. Buxoro shahar Soliqning chorrahasini ustida joylashgan 5 qavatli yangi g'ishtlik dom. Karvon shopping ham shira ko'chayapti. Buxoroning yuragi. 4-chi qavatda joylashgan 3 xonali kvartiramiz barcha jihozlari bilan birga Yevro ta'mirdan chiqqan. Xo'p, maydoni 85 metr kvadrat, ikki tomonlama vetrinli skvoznoy. Balandligi 320 kvartiramizning. Eshikdan kirganda mana bunaqa prixoshkala qilib qo'yganlar, ko'rib turganlaringizdek. O'tiradigan yumshoq joylari, oynalari barchasi mavjud. Mana bu ligdovka tizimi. Devorlar moyisha boy, batareyalar ishlab turibdi. Keng koridor eshikdan kirganda turetskiy gilamlar tashab qo'yilgan. Eshiklari barchasi MDF high-tech stildagi eshiklar, tepalarga освещениелар qo'yib chiqilgan, gipsokartonda figuralar berilgan. Kvartiramizni hojatxonasi bilan yuvinish xonasi alohida, oshxonasi, detskiy xonasi, zal va spalni. Bir boshdan ko'rishni boshlaymiz. Hojatxonamizga suvdan muammo bo'lmaslik uchun nasos o'rnatilgan. Suv isitgich, boiler, devorlar kafel, oyoqdagi kafel qilingan. Bu yoqda kvartiramizda yuvinish xonasi, yaxshi vanna o'rnatilgan, batareyalar ishlab turibdi. Rakvina mavjud. Tepada havo to'xtatadigan joylari bor. Smisitlarni ham yaxshisidan qo'ygan ekanlar. Oyoqdagilar kafel. Kvartiramizning oshxonasi gilam turetskiy tashab qo'yilgan. Xo'p, mana bunaqa 6 kg'lik avtomat kir mashina, yangi hali ochilmagan pachka, kvartiraning o'zi ham yangi, hali hech kim yashamagan kvartiraga. Akrildan kuxni garniturlar qilingan, zakasnoy. Tepada chiroyli lyustralar. Xo'p, kvartirachni stol, gaz plita.
Türkiye yam gaz dişler tepası da Fair firmanı bitişkaladı. Bana özgüyem şu firmadan gaz plitamız. Bu bir de gazımızın şu çıkladı. Bana bir de duğuk kontrolü kaç yol. Görüp durganlarız da işlep durdu. Bir de hala dinlik duğuk kamerini 5 ton firmadan 3 yıl garantiyelik. Devam etmemiz. Parça cihazları kanayı kuru yapsalar o düşünüyor koladı. Bir de kvartiramızın detski konası, bolalar yotak konası. Judayam çıdayla kılıp taklangan derezalar, iki kavat şişelik, terlamaydı gen. Plas derezalar, kendine taş köçesini yandır kürtüstü bitay. Bana bu yöldan tuğru bora verişte detski stomatologiya ve bu horu kinoteatrını çor rakası. Kaytıp kele verişte bana bu yerde bana bu horu sitini çor rakası. Unça yakşı kurama yaptı benimce. Karbon shopping kurulu yatken joy. Bu horu sitini bana şu yerden kuzatıp tutursalar biz böyle de kuduk olası kele alacaklığı 2-3 yılın içi de. Ama yok. Aboy kılıngan. O yok tayla laminat. Daha şu kaçala taş yapıp koyuptular. Kvartiramızın zalı. Mehmon kona, gastivoy kona. Gastinli miyakki mebel koyulgan. Stolu bulan bir galikte. Televizör. Kvartiramızda iki de televizör var. Akrildan mebelle televizörünü pastaga. Bir de gri firmanı kondisyonerden. Yakşı. Jalüzi pardala kılıngan. Yok da figuralı berilgen, gipsa kartonda asfişiyeni lakılıngan. Atrofuga cüdayam çırağıyla çıkan, gilam çala taşap koyulgan. Mebelle yap yangi. Aytıp ötken de kvartira paçka hali hiç kim yaşamagan. Devam etmemiz. Kvartiramızın söngi honası. Hıp spalini. Spalini gari turları yani yap yangi turuptu. Zakasını uyguluyen. İki de çetiga gipsa kartonda çırağıyla kılıp figura berganla. Yok da olduğunda kupe şkafları. İkinci televizyonda kvartiramızın. Bana bir de turimosu. Bana şu kvartirada kimya kızı kubesi rakamlarımızda motocat kliniğinden arkadan özgene geliştirip edildiler. 4. kvadda cöyleşken 85 metre kvadrat maydan giyge. Uç konali euro tamırdan çıkan kvartirada barca cihazları bulan barga. Tört kvadli yangi kurulgan gıştlik domunu 2. kvadda cöyleşken 2 konali kvartirada sotuğda maydan 65 metre kvadrat 2 tomullama dom vetrini turuptu. Kvartira özü skvaznoy, ugla boymaz, ortada joylaşkan. O yoktay, hama yok teopli pol. Ekşiden kırganda tördü sanjol konası, bir yokta zal, bu tomonda spalini. Kvartiramız zal kısmından kürüşünü boşlayımız. Barca cihazları koladı. Hop, zaldan oşkona götürgen hot kırganla. Miyakki gastinli ugalok, bula koladı şu yerde. Televizör koyulgen, tepalarga gipsa kartonda figuralar verilgen. İçki eşkile MDF. Devolla moyşa boy kılıngan. Oyukta ile laminat. Ta etiopli pol. Bir de kvartiramızın oşkonası. Akvildan kuhne garnitur kıldırılgan. Okat istgiç. Kırmaşina. Haladinik. Orkasta duğuk kontrolü kat yol. Turetski. Ve orada gaz plitala. Barçası koladı şu yerde. Görüp durganları da cüdayam çıroyla çıkan. Oşkonaga. Jalüzü parda kılıp koyganla. Kvartiramızın sanızol konası. Devolları hama yok kafil kılıngan. İstiş tizimi, oyukta yiyem kafil, vanna ve katta jacuzzi vannası ve unitazı bodanması. Bu tomonda kvartiramızın yotokhonası, yotokhona zaldanam katta, anca çıroylu. Oldu da panorama derazala, tepalarga natajnoy patalog kılıp gipsa kartonda figura berilgen, devolla yarki svetdagi moyşi aboyla, oyukta yiyge kavralin gilamları taşalgan, spalini garniturları yam koladı körüp durganlarızda, barçası yangi, kondisyoner örnatılgan, turimola, spalini garnitur şkafları bulan barga. Manzili Fayzobot maçitini old ginası da 5 vaxt azon eşitilip turadı. Yölünü yokası da cöyleşken 4 kavatlik yangi gışlı domunu 2. kavatı. Narkıdan ozgine geliştirip edadılar. Buxoro şahar markazı da kurulgan elitni krasni kirpiçni domladan sotuğa bitti kvartira çıkan. Mana bir yerde yangi targovi center böyle yaptı. Nasıl böyle kritidanam zor böyle adıgan targovi center kuruluşu yakunlanı yaptı. Şu yılın okuru geç uçuladı. Kvartiramız bana bu domda cöyleşken. Köçesinin nomi. Navoi Shoh köçesi 31 drop 3. domda cöyleşken. 5 kavatli krasnik kirpiçli domunu 4. kavatıdan 3 konalik kvartira sotuda. Oldlarda detski plaşatkaları, maşina koyduğun stankaları, barçası bu. Bana kvartiramız gavuzda reklamı urup koyganla. Kursuyla bana şu anı ortada cöyleşken. Uglavoy emas 2 tomonlama. Koganını içkarıya kırıp devam ettiramız.
4-nji qavatga ham ko'tarildik. Tepada 5-nji qavati ham bor. Kvartiramiz 3 xonalik. 100 kvadrat maydonga ega, to'liq Yevrotamirdan chiqqan. Oyoqda to'liq teplik pol qilingan, jihozlar agar kelishi bilsak, jihozlarini ham qoldirib o'tamiz deyaptilar. Tepalariga gipsokartonda figuralar berilgan. Eshiklari MDF eshiklar, mana bu yerda teplik polni ligdovka qiladigan joyi. Oyoqda laminatni pastda teplik pol kirganda. Chap qo'lda birinchi xonamiz, tepalariga figuralar berilgan. Detski xona desa ham bo'ladi. Devorlari moyshiya bo'y, derazalar 2 qavat shishali derazalar. Bu tomonda 2-chi xonamiz, spalni xona desa ham bo'ladi, yotoq xona. Bu tomonga televizor ilinadi, men aka kinoteatr qilsa bo'ladimi? Hamunaqa chiroyli figura bergan ekanlar. Manzaralik qilib chiroyli chiqqan, tepalari gipsokarton, devorlari moyshi yaxshi abo'ylardan. İnternet Wi-Fi'lari kelgan mana. Bu tomonda yuvinish xonasi alohida, hojat xonasi alohida. Tepada havo totish joylari, devorlarimiz kafel bo'lgan, vannalar o'rnatilgan. Kvartiramizning 3-chi xonasi zal. Zalimizda konditsioner o'rnatilgan, tepalari natyajnoy patolog bo'lgan. Bichi glazlar qo'yilgan. Lyustra o'rnatib beramiz deyaptilar. Stol, stul, derazalar 2 qavat shishali plastik derazalar, devorlari abo'y bo'lgan. Oyoqda laminat. Davom etamiz. Bu tomonda hojatxonasi alohida joylashgan. Fakvina hojatxona, devorlari kafel, tepada havo totish joyi. Oyoqda kafel, tepli pol. Kvartiramizning oshxonasi ham bitta katta xona, ko'rib turganlaringizda. Detski xonadan katta, zal bilan deyarli bir xil. Xolodilnik bor, kuxni garnitur qilganlar, chang yutgich, kir mashina. Xo'p, gaz plitamiz yaxshisidan o'rnatilgan, moyka. Tepada vitishkasi va albatta Turetski dvux kontrli kachol. Barchasi ishlaydi. Kachol 250 kvadratni isitishga mo'ljallangan. Kvartiramiz o'zi 100 kvadrat. Bu yoqda ham teplik polni ligdovka joyladi. Xo'p, hamma yoq teplik pol qilib o'tilgan. Manzili Ismoil Guluduxni orqa tomoni, maktab, bog'cha yaqin joyda joylashgan. Xo'p. Mana bunaqa turnik ham tayyorlab qo'ygan ekanlar. Kvartiran narxidan o'zgina kelishtirib beradilar. Egasini raqamlarini yozib qoldiramiz. O'rtada joylashgan 5 qavatli domni 4-chi qavatidan shaharning markazi elitni dom. 7 qavatlik elitni liftlik domni 6-chi qavatda turibmiz. Mana ko'rishlaringiz mumkin, liftlar ishlab turibdi. Ustida yana bitta etaj bor, shu qavatda joylashgan. Kvartira sotilyapti. Maydoni umumiy maydoni где-то 120 kvadratlarga yaqin yoki oshiqroq. Oldida hovlichasi ham bor. Kvartira to'liq yevroremontdan chiqqan. Xo'p, ba'zi bir jihozlari qoladi, ba'zi birini oladilar. Mana bu prixozhkachasi qoladi ekan shu yerda. Devorlari moyshi abo'ylar, oyoqdagi laminat qilingan, laminat ustidan kovralinchalar tashab qo'yibdilar. To'g'rida hovlisi, chap qo'lda kvartiradan oshxonasi, oshxona ham bitta xonada, bu tomonda sanuzul xonamiz. Vanna, unitaz, rakvina, devorlar ham yo'q, kafel, oyoqda ham kafel qilingan. Tepada havo totish tizimlari ishlab turibdi. Bu yoq kvartiramizning oshxonasi. Oshxonada kuxni ugalokcha qo'yilgan, kuxni garniturlar bo'lgan, kuxni garnitura to'liq qoladi. Ugalokni oladilar. Ugalok ham balki qolishi mumkin narxni ichida. Derazalar 2 qavat shishalik plastik derazalar, dvux kontrli kachol ishlab turibdi. Xo'p, ko'rishlaringiz mumkin. Ichki eshiklarimiz MDF yaxshi eshiklar o'rnatilgan. Bu yerda batareylar. Bu tomonda hovliga chiqadigan xot, oshxonadan ham bitta eshik bor ekan, bu tomonga hovlisiga chiqadigan, penthouse'ga. Mazza qilib yashaydi olgan odam. Penthouse ham oyoqda yeradi, chiroyli qilib kafel qilib taxlab qo'yilgan ekan. Tepada gulzor tashkil qilganlar. To'liq gullar tuvaklari qo'yilgan. Ustida 7-chi qavati ham bor. 7-chi qavatni ham usti penthouse. Mana bu tomonni tashqi tomonni mana bunday qilib yopib bosalaringiz ham bo'ladi. Mana bular chiroyli qilib o'zlariga yopib taxlab olganlar. Yoki mana unaqa navescha qilishlaringiz ham mumkin. U qo'shnilar shunaqa qilib chiroyli qilib taxlab olgan. Manzili 6-chi mikrorayon Faiz mebelni oldida. Yangi ochilgan targ'ovat sentr Chinor Melni orqa tomoni. Narxi ham yengilgina. Kelasizlar, tayyorgina kvartirada mazza qilib yashaysizlar. Konditsionerlar qo'yilgan, konditsioner ham qoladi. Bitta katta xonasi bor. U xonani ham ko'rsatib o'tamiz o'zi. Mana bu tomonda yana dalishi joyi bor, где-то bo'lsa kerak, 1ga, 5mi, 1ga, 6mi, balki 120gadir. Oyoqdagilar hamma yo'q. Chiroyli qilib kafel qilingan, domni travertin qilingan. Endi u xonasini ham ko'rsatib o'taman.
Uxlada ham mebellar qoladi deb aytib o'tdilar. Ichki eshiklarimiz oppoq-qizil eshiklar qo'yilgan. Elita pardalar qilganlar. Pavda konditsioner mana bu mehki mebellar qoladi. Mebellarni pastda ochilib spalni bo'ladimi apa yo prosta tutdimami? Spalni bo'ladimi ular? Mebellar ochilib pastda spalni bo'ladi. Mana bunaqa chiroyli shkaf ham qo'ygan ekanlar. Shkaflar ham qoladi. Oyoqdagi turetski gilamlar tashab qo'yganlar. Issiqlik tizimi dvux kontrni kotel bilan. Mana shu kvartira tepalari gipsokarton qilingan, devorlar zarlik moyishi aboylar. Yetti qavatlik elitni qurilgan liftlik domni 5-chi qavatda turibmiz. 2 xonalik kvartira sotuvda to'liq remontdan chiqqan. Hozirgi zamonaviy high-tech stildagi remontlardan desa ham bo'ladi. Balandligi 320, maydoni 64 metr kvadrat. Eshikda kirganda bu yerda spalni bo'lgan, spalni bilan oshxonani bitta qilib katta studiya qilganlar. Tepalarda natyajniy patolog, devorlar to'liq moyishi aboylar. Mana bu yerda 43 razmerdagi televizor. Bu tomonda kuxona garniturlari to'liq akrildan bo'lgan. Akrilni ham yaxshisidan, yuzi matviy sifatida, tepada glans villari. Varichni stol, gaz plita, tepada vitushkalari, xolodilnik, dvux kamerni, mana bu yerda kir mashinalari, barcha jihozlari qoladi. Kelasizlar, oziq ovqatni ketirib yashaysizlar, tamom. Oldinda 4-ga 1 balkoni bo'lgan, balkonni ham xonaga qo'shganlar. Balkon, oshxona, zal bo'lgan, juda ham chiroyli chiqqan. Bu mebellar ham juda ham sifatli firmaning mebellaridan ishlatilgan. Oyoqdagi turetski gilamlar, pardalar, elita pardalar. Mana bu yerda sanuzel xonasi. Sanuzel. Suv isitgichlari alohida, devorlarda matviy kafel, Versace kafellari, unitaz, rakmina, vanna, oyoqdagi tepli pol qilingan, suvdan muammo bo'lmasligi uchun asos ham o'rnatib qo'yilgan. Dvux kontrni kotelni ham ko'rsatib o'tay. Mana bu yerda kotellar mavjud. Ishlab turibdi. Mana stabilizatori, bu yerda kotelni o'zi. Davom etamiz. Kvartiramizning yotoqxonasi. Oyoqdagi laminat, mana bu spalni. Turetski gilamchalar tashab qo'yilgan. Spalni garniturlari mana spalnini o'zi, trimosi, shkafi, ikki yonida ikkita tumbasi ham mavjud. Bu yer aslida zal bo'lgan, juda ham katta xona chiqqan bu yerda. Elita pardalar qilib qo'yganlar, mana xonani kattaligiga o'zlaringiz guvoh bo'lishlaringiz mumkin. Kimga qiziq bo'lsa, raqamlarimizga murojaat qilasizlar. 6-chi mikrorayonda, Rublyovkada joylashgan kvartira, Chinov Mel Tavgovi sentrining orqa tomonida. Buxoro shahar markazi Maslazavodda joylashgan elitni 7 qavatlik liftlik domni 1-chi qavatidan kvartira sotuvda. 4-ta xonasi bor, 2-ta katta-katta xollari ham bor, kak studiyada qilingan. Eshikda kirganda to'g'rida kvartirani pastki podvalga tushadigan qismi dvux yarusni qilib taxlangan, to'liq yevrotamirdan chiqqan, klassik yevrotamirdan chiqqan desa ham bo'ladi. Ko'rib turganlaringizda tepalarga juda ham chiroyli naqshda figuralar berilgan. Ruchnoy izdeliya barchasi qo'lda qilingan, devorlari moyishi qimmat aboylar. Bu yerda mana bunaqa shisha qilgan ekanlar, eshikdan chiqar esiga qarab ketasizlar. Bu tomonda prixoshka oppoq mebeldan qilingan. Tepalar stiklo qilingan, juda ham chiroyli, balandligi 320, maydoni kvartiramizning tepasi 100, tepasini o'zi 85 kvadrat, pastki qismi 145 kvadrat, umumiy maydoni 240 mi 250 mi shu atrofida. Bu birinchi xol, kattagina xol, mehki mebellarni ko'rib turibsizlar, zakaznoy bo'lgan hammasi, devorlari aboylar, tepalariga qo'lda naqshlar chizib chiqilgan. Konditsioner, bitta konditsioner, 3-ta televizor bor kvartiramizni. Derazalar 2 qavat shishali plast derazalar. Ham mana bunaqasiga ochiladi, ham oldinga ochiladi. Oldilar reshotka qilingan. Kullerlar o'rnatilgan, oyoqdagilar kafel bo'lgan. Dvux kontrni kotellari bor. Kafel qilingan joylarni pastda tepli pol. Bu yerda bitta sanuzel, pastda podvalda ham yana bitta sanuzel mavjud. Sanuzellarni ham ko'rib o'tamiz. Eshiklar zakaznoy, qimmat eshiklardan bo'lgan. Stiralka, mana bunaqa ko'rinishdagi rakvina, liti unitaz, yaxshisidan suvga katta boiler qo'yilgan, anchagina katta, Ariston firmaniki, original, devorlar matviy kafel, tepalarda juda ham chiroyli chiqqan. Bu yerda dushovoy kabina qilganlar.
kvartiramızda bana unaqa katta mehmonxona bor, gostinni, zal. Bu yerda ham tepalariga to'liq gipsa kartonda figuralar berib, ichiga qo'lda naqshlar chizib chiqilgan. Devorla moyisha boy, xona anchagina katta. Eni где-то 4 metr, uzunligi 7 yoki 8 metr xonani. Uchastkalani zalda. Qimmat lustralar ilib qo'yilgan. Mana bu stulchik 2 ta, i mana bu yerda 4 ta, umumiy 6 kishi o'tiradigan stol stuli bor. Kvartiramizni oshxonasi bilan tanishtirib o'taman. Xohlasalaringiz barcha jihozlari qoladi, xohlasalaringiz jihozlarini olasizlar. Mana bunaqa varichni stol, gaz plita, bittasi tokda ishlaydi, uchtasi gazda. Ustida vitushkalari, mana bu mebellari zakaznoy bo'lgan. Tepli pol, tepli polni legrovka tizimlari va albatta dvux kontrni kotel. Turetski yaxshisidan qo'yilgan mana Demir firmaniki. Stabilizatorlari bilan birga albatta moykalar. Xo'p. Kvartiraga shunday kelib, produkt olib kelib, idish tovoq ketirib yashash kerak tomon. Tushaverish zinalari. Xo'p, zinada sezuvchan sensorlar o'rnatilgan ekan. Odam kelishi bilan mana bu ko'rib turganlaringiz pastdagi nimalar yonadi? Bichi glas chiroqlari yonadi zinaniki. İkinci kavatta, paski kavatta, bana bir de alokta bir de kladovka bol zinanın pastı uçun ve bana bir de yana bir de kladovkası bol. Anca yine katta kladovka, otuça natsalan koysalarız böyle de, içkarda bir çıgılazları bol. Duvuk kamerinin haladinlik, LG firmadan ön il garantiyelik. Bana bir yerden padval boşluğundadır. Padvalın ayet bütkenimde umumi maydanı 145 metre kvadrat, zadne hodları bol. Katta hol podvalda, podvalning balandligi 3 metrlar bor. Mana bunaqa chiroyli lustralar o'rnatilgan, naqshlar berilgan, juda ham chiroyli qilib, devorlariga moyishi aboylar ko'k tiniq rangda urilgan. Juda ham chiroyli chiqqan. Bu zadni hod, yo'qda zinada orqadan ham tushib kelsa bo'ladi. Bu yerda kvartiramizda ikkinchi televizor, bu televizor ham kattagina. Birinchi ko'rganimiz 40 edi, bu 55 bo'lsa kerak bu televizor. Mana bunaqa zakaznoy mehki mebellar o'rnatilgan. Bu mebellar devorni rangi bilan mos tushgan, juda ham chiroyli chiqqan. Bu yerda alohida yana bitta kladovka qilganlar, kattagina. Ko'p turganlaringizda bu yerda ham chiroqlar bor kladovkamizda. Devorga tipsa kartonda mana bunaqa joylar, tokchalar taxlab qo'yibdilar. Bu gilamlari, turetski gilamlar. Kvartira juda ham chiroyli chiqqan, klassik uslubda aytib o'tganimizdek. Mana bu yerda bitta xonasi bor. Bu yerda spalni tashkil qilganlar. Spalnida alohida sanuzel xonasi mavjud. Bu yerda bitta 32lik televizor Samsung firmadan. Spalni garniturlari bor, mana ko'rib turganlaringizdek. Uni ustiga matini tashab beradilar. Pastda alohida sanuzel dushavoy kabina ichkarida, hamma yoq tepli pol qilingan litiy unitaz va albatta rakvinalarda. Kvartiramizdagi so'nggi xona. Bu xonamiz ham juda ham chiroyli qilib ta'mirlangan. Lustralar, tepaga gipsa kartonda figuralar, devorlar moyisha aboy, oyoqtaylar laminat, tepli pol qilingan. Manzilini eslatib o'taman. Masla zavodida joylashgan, Detski balisani oldida. Kimga qiziq bo'lsa, raqamlarimizga murojaat qilinglar. Narxidan o'zgina kelishtirib beradilar. Tayyor yevro ta'mirdan chiqqan kvartira. Tepada bitta hol, bitta xona, pastda ikkita xona va bitta katta hol umumiy maydoni 240 kvadrat. İki qavatli yangi qurilgan g'ishtlik domni ikinci qavatida joylashgan 3 xonali kvartira sotuvda. Barcha jihozlari bilan birga maydoni 90 kvadratdan oshiqroq, balandligi 320, devorlari to'liq moyishi aboylab bo'lgan kvartira tepli pol. Mana bu yerda tepli polimiz legrovka joyi, sanuzel xonamiz, oshxona, bitta yotoqxona, ikkinchi yotoqxona va uchinchisi zal. Barcha jihozlari qoladi. Videoda qanday ko'rsalaringiz shunday beriladi. Birinchi yotoqxonamiz, devorlar hamma yoq aboy, tepada gipsa kartonda figuralar berilgan. Bu tomonda shkaf,
Kupe utuk qiladigan stol ham bor, televizorga kabelli liniyalar chiqarib qo'yilgan. Derazalar 2 qavat shishali. Bu tomonda sanuzel qo'yamiz. Devorlari to'liq kafel qilingan, oyoqdagi tepli pol, unitaz va kvina, jacuzzi vanna o'rnatilgan. Tepalarda havo tortish tizimlari bor. Nima uchun? Ariston uchun joy chiqarib qo'yganlar. Bu tomonda oshxonamiz, o'tirib choy ichadigan joyi ham bor. Akrildan juda ham chiroyli kuxona garniturlar bo'lgan. TVD aboylar pastida, yubkasida devorlar mo'yisha aboy bo'lgan. Kir mashina, avtomat, gaz plita, vitushka gaz plitamiz, bittasi elektrichskiy, uchtasi gazda. Xo'p, dvux kontrni kotyolimiz, derazalar jaluzi parda. O'tirib choy ichadigan uglovokchasi va xolodilnigimiz mavjud. Ichki eshiklarimiz MDF. Davom etamiz. Zalga kiradigan eshik 2 pallali. Spalni xonamiz. İkinci yotoq xona. Bu yerda 2 ta 1 kishilik divan qo'yilgan. Bu yerda shkaf. Akkuratni manzilaga to'xtaladigan bo'lsa agar, vokzalda Turk litseyining oldida joylashgan. Depolarda gipsokartonda figura. Zalimiz anchagina katta. 2 ta derazasi bor. Mexki mebel qo'yilgan. Oyoqdagi laminat, jurnalni stol. Konditsioner, gri firmadan. Mana bunaqa chiroyli garniturlar qildirganlar. Akrildan. Juda ham chiroyli chiqib, teleskopda televizor qo'ysalaringiz bo'ladi. Kimga qiziq bo'lsa, raqamlarimizga murojaat qilinglar, narxidan ozgina kelishish mumkin.